Bugün yollarda bolalar ishtirokidagi avtohalokatlarni oldini olish maqsadida olib borilayotgan keng ko'lamli profilaktika ishlari kam emasligiga qaramasdan farzandlarimiz bilan sodir bo'layotgan mudhish avariyalar soni kamaymayapti. Birgina Buxoro viloyatida joriy yilning o'tgan 9 oyi davomida 22 nafar bolalar ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Afsuslar bo'lsinki, ularning 5 nafari hayotdan ko'z yumgan. Buxoro viloyatining Kogon shahrida ham maktab o'quvchisi avtohalokatga uchradi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. 2023 yil 19-sentyabr kuni soat 16:00larda fuqaro o'zining boshqaruvidagi Nexia 3 rusumli avtomashinada Kogon shahar Maxtumquli mahallasi Amir Timur ko'chasidan harakatlanib borayotib, mahalla binosiga yetib borib, amaldagi yo'llarda harakatlanish qoidalarini qo'pol ravishda buzgani holda, unga nisbatan yo'lning o'ng tomonidan chap tomonga piyodalar yo'lagidan kesib o'tayotgan 2015-yilda tug'ilgan, voyaga yetmagan 3-A sinf o'quvchisini avtomashinasining old o'ng tomoni bilan urib yuborib, yo'l transport hodisasini sodir qilgan. Natijada voyaga yetmagan piyoda o'rta og'irlikdagi tan jarohat olgan. 2023-yil 19-sentyabr taxminan soat 4:00larga boks to'garaga borib chiqib ketdi. Uydan boksga. To'satdan kelib chiqib shu zagazirno ishxonasi bu-ku, svetoforga pishxotdan o'tayotgan paytda noqoz mashina uyurdu. Qolgan ota-onalarga ham tavsiya beraman ki, işte farzandlarni yolg'iz qoldirmasin. Ana kichkina bo'lsa, qira bo'lsa o'zi olib borib, o'zi olib kelsin. Shu maslahatni beraman. Maktabga ham farqi yo'q, to'garaklarga ham qira bo'lsa ham yolg'iz qoldirmasin farzandini. Bolaga shifokorlar tomonidan o'z vaqtida ko'rsatilgan tez tibbiy yordam tufayli bolaning hayoti saqlab qolingan. Hozirda uning ahvoli qoniqarli ekani aytilmoqda. Shu o'rinda haydovchini ehtiyotsizlikda ayblash ham noo'rin. Negaki video tasvirlardan ko'rinib turibdiki, bola kutilmaganda avtomashina yo'liga chiqib kelgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari va Kogon shahar ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlari bu kabi holatlarning qayta takrorlanishini oldini olish maqsadida jabrlanuvchi tahsil olayotgan umumta'lim maktabida bo'lib o'quvchilar va maktab o'qituvchilar bilan suhbatlashishdi hamda yo'l harakati qoidalari yuzasidan mashg'ulotlar o'tishdi. Bu kun Saloloh Do'qulova, Abbos Nabiyev, Buxoro.